Bugün asosiy vaqti sport zallarida o'tadigan katta bilakli hamyurtlarimizni studiyamizga taklif qildik. Aslida bundan 61 yil avval paydo bo'lgan bodybuilding O'zbekistonda bugun nimaning hisobiga ommalashyapti? Katta bilakliklar unga qancha pul tikishgan? Muammolar nimada? Qayerdan daromad topishadi? Mana shu savollarga javob topishni maqsad qildik. Assalomu alaykum. Bugün bu mavzuda neytral markazda o'tirgan, demak, mehmonimiz Baha Sayfullayev, iki karra O'zbekiston va mutlaqo Osiyo va jahon chempioni deyishyapti. Xush kelibsiz, assalomu alaykum. Sarlovhamizni eshitib, ko'rib, siz birinchi kulganlar safida bo'ldingiz va bu yerda o'tirganlarni kuzatadigan bo'lsak, bilakka eng katta pulni tikkanlar qatorida siz tushunishimcha. Avvalambor, assalomu alaykum. To'g'ri, hamma sportga ham xarajat qilinmasa hech qanaqa o'zgarish bo'lmaydi. Nima uchun? Badan tarbiya boshqa va musobaqaga chiqadigan sport boshqa. Agar badan tarbiya bilan shug'ullanmoqchi bo'lsa biror kishi, unga hech qanaqa xarajat kerak emas. O'zining sog'ligi uchun. Bizga o'xshab musobaqaga hamma sport, faqat bodybuilding emas. Hamma sport musobaqaga chiqish o'zi ahd qildimi? Har kun mashg'ulot kundan kunga musobaqa yaqinlashgani bilan kuchli bo'lib boradi. Shuning hisobiga o'zimiz tanamiz bunaqa yuklamani ko'tarmaydi. Yuragimiz, bo'g'inlarimiz, sustavlarimiz bunaqa nagruzkaga chidamaydi. Mana shuni oldingi travmani oldini olish uchun ilojimiz yo'q, dabavkalardan ichishimiz kerak. Sportivni pitaniya deydi. Siz necha yildan beri, demak, chempionlik darajasidasiz va bu sizga nima berdi? Xudoga shukr, o'ylanib o'qaymiz. Daromad qayerdan? Daromad zallarda. Trenerlik, trenerlik qilaman. Aha. Xo'sh, mana shu deylik, sizni ko'rinishingizga kelish uchun qiziqqanlar qancha pul tikish kerak? Hammaga birinchi mana shu savol, nima olsam bo'ladi degan savol turibdi-da hammaga, yoshlarimizga. Va protein bilan bog'liq turli gap-so'zlar bor. Ana shuni aytmoqchiman. Mana birinchi ochirda protein yo oladigan narsa birinchi ochirda turmaydi. Birinchi ochirda yeydigan ovqatimiz nima yeyish kerak, nima yemaslik kerak. Ikkinchi ochirda qiladigan trenirovka. Hamma ham zalga boradi, hamma ham trenirovka qiladi. U trenirovkani qanaqa qilishga bog'liq. Qanaqa qilishga, agar kim qanday ishlasa, o'shanaqa forma bo'ladi. Uchinchi ochirda bu dam olishimiz. Muskulimiz trenirovkada o'smaydi, ila ovqat yeganda o'smaydi. Dam olgan payt muskulimiz o'sadi. Boshqa sportda ham ertangi trenirovkaga tayyor bo'lish uchun yaxshi ovqat yeb, yaxshi dam olishimiz kerak. Dabavkalar mana bu o'zini organizmi o'sib to'xtagandan keyin yana yordam berishi uchun ikkinchi darajali. Hozir yoshlarimiz buni o'ylab birinchi ochirda qo'yib qo'ygan. Hammasi birinchi ochirda nima olsam bo'ladi deydi. Sport zalga bordi, demak, u yerga birinchi navbatda pul to'lash kerak. Undan tashqari ana shu yerdagi kassadagi, demak, proteinlarni xarid qilish kerak degan tushuncha bor. Mana shu tushuncha birinchi ochirda ko'zi mana shu bardagi proteinlarni ko'rdimi, ko'zi yonadi, mana shundan olsam deydi, mana shu akadek bo'laman deydi. Unaqa bo'ladigan bo'lsa, puli bor bola, mana shu kerak narsalarni shuni olib 3 oydan keyin mana bizadaqa forma qilish mumkin edi. Nima uchun hammada bu narsa bo'lmaydi? Tushunarli. Mehnat. Protein faqatgina bodybuildingchilar kerakmi yoki MMA sport ustalarigami? Assalomu alaykum. Albatta bizga vitamin kerak. Chunki kuniga 4 soat, 5 soat, ba'zida 6, 7 soatga ham chiqib ketayotgan treningovkadan keyin aytganlaridek tana o'zini eng baland cho'qqisiga chiqib oladi. Undan keyin o'zgarmaysiz. Xohlaganingizcha treningovka qiling, o'zgarmaydi tana. Kerakmi shunaqa badanga? Albatta kerak. Og'irlik berish. Chunki siz o'sha darajaga yetish uchun, professional darajada qatnashishingiz uchun professionallarda treningovka qilish kerak. Aytganlaridek, badan tarbiya bilan professional sportdek yer bilan osmoncha farqi bor. Ko'plar keladi, aytganlaridek, men 3 oyda musobaqaga chiqmoqchiman. Yoshlar keladi, 3 oyda musobaqaga chiqmoqchiman. Lekin ularning ilojisi yo'q. Hech qancha siz vitamin uring, aytganlaridek, qanaqadir odamlarda kashani tonlanib yesa ham, odamlarning tili bilan aytganda, kashani tonlanib yesa ham 3 oyda chempion bo'la olmaydi. U mehnat, mehnat va yana mehnat. Ayrim yigitlarni ko'ramiz, ular ko'rinishi normal holatda,
Lekin biroz ozg'inlik qilyapman deb qayta-qayta o'sha proteinni ichishga mukkasidan ketib qolishadi. Buni psixologik jihatdan nima deyish mumkin? Bu to'g'rimi? Assalomu alaykum. Biz sportni ham bir narkomaniya turlari bor-da. Sizlarni aynan shu sportni narkomaniya turiga qo'shaman. Nima uchun? Chunki bu narsaga bilasizmi? Necha yoshingizdan kirgansiz aynan shu sportga? 5-sinfda sınıftan. Bilasizmi, bu sportga kirish sabablari bor. Mutaxassisman oldimga murojaat qilib kelishadi. O'sha do'stlariga o'zini kuchini ko'rsatish, kimgadir nimani isbotlamoqchi bo'lib turib, shu sportga kirgisi keladi. Kimdir eplab ketadi, qiyinchiliklarga dosh berib, kimdir yiqilib, yana ham o'ziga bo'lgan ruhiyatini tushirib qo'yadi-da. Agarda bu sport, demak, tobelik, ana shu vositalarga, mashg'ulotlarga tobelikni siz aytgan tilda narkomaniya desak, bu inson uchiga chiqqani bo'lib chiqyapti ko'rinishlardan. Men bitta narsa qo'shmoqchi edim. Assalomu alaykum. Hayotimiz o'z narkomaniyadan iborat-da. Ya'ni suv ichganingizdan keyin yana suv ichkingiz keladi. Bu degan narkoman degani emas, yoki ovqat yeganingizdan keyin yana qorningiz ochadi. Har bitta narsada talab bor. O'rganib qolgan inson ya'ni yana bu narsani qayta davom ettirsa bu narkomanlikka kirmaydi. Ximikat ichish tushunarli, lekin ukol uradiganlar ham bor bu borada, demak? Yo'q, ukol uradiganlar bor. Professional sportda daje shaxmatda ukol bor. Aha. Daje shaxmatda, men boshqa sportni gapirmayman ham. Daje shaxmatda ukol. Miya ishlashi uchun. Ximiya bor joyda madaniyat ham sport ham tugaydi deb o'ylayman, deb. Men bilmayman, endi sizlar qanaqa deb o'ylaysizlar. Qog'ozda qilib ko'rsatib, nima qilasizlar? Hozir shunaqa nima deydi, imkoniyatlar borki, просто kiyib olish mumkin-ku o'sha kostyumni, to'g'rimi? Albertmanga o'xshabmi? O'shanaqa holatga g'ayri endi unda bizda ayol kishilar farqimizni qo'ymay qoladi. Ayollar jaha hamma narsani o'zi kiyib olishni o'rganib qolishgan, mana lablarini bemalol ukol qilib, xo'pmi? Bizlar erkak kishimiz, o'zimiz ana mehnatimiz bilan shu narsani, men ukol qilganimiz bilan bizlar mehnatimiz bilan yashaymiz. Sizlarga katta rahmat. Aynan mana shu yerda to'xtatishga majburman, kechirasiz. Hozirgi, demak, studiyamiz mehmoni 13 yildan beri aynan mana shu soha bilan shug'ullanadi va uning asli kasbi shifokor. Xo'sh, shifokor sifatida uning munosabati qanday? Studiyamizga Dilshod Niyozovni taklif qilamiz. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Mikrofon bor. Sahna ortida bu yerdagi muhokamalarni eshitdingiz. Munosabatingiz qanday va ko'rinib turibdi, siz ham bugungi, demak, sarlohamizga juda mossiz, bilakka pul tikkanlar safida. Albatta, o'sha aytib o'tishdi, va hakam ikki tomonlama bo'ladi. Lekin o'sha bodybuildingning yo'nalishida gormonalni, ya'ni o'sha gormonlardan, proteinlardan, oziq ovqatlardan tashqari mashg'ulotlarda foydalanmasdan turib, muskullarni kattalashtirish, ya'ni muskullarni meditsina gipertrofiyasini ilojisi yo'q. Lekin hamma ham o'sha boshida borganda zalga tezroq o'zgargisi keladi, muskullarni chiqargisi keladi, lekin ba'zi bir qo'shirni ochdi trenerlarimiz ana shu protein mahsulotlari bilan bir qatorda mana shuni fonida muskullarni tezroq kattalashtiradigan suniy ximikat vositalarini foydalanadi. Bu narsalarni inkor qilmayman, o'zim ham foydalanganman, foydalanib kelaman. Chunki professional sportda, ya'ni o'sha bayroq ko'tarish uchun baribir hayotimizni shu sportga tikkanmiz. Shifokor sifatida, demak, buni men inkor qilaman. Zararli deb hisoblayman. Nimaga desangiz, hozirgi hamma yoshlar, 16-17 yoshlarda ham daje testosteron qilinyapti. Bu testosteronni asosiy faoliyati moddalanishni tezlashtirib, oqsil sintezini muskullarga, ya'ni yetkazib berish. Ya'ni bu narsa organizmda testosteron miqdori ko'tarilishi natijasida estrogen tushadi. Mana ustozlar, akalarimiz bilishadi. Buning natijasida o'sha zo'riqish faoliyati, ya'ni kuchlar, quvvat yana oshadi, lekin o'sha gormonni tashqaridan kirgizilmagan holatda, ya'ni o'sha testosteronimizni tushishi estrogen ko'tarilishi natijasida erkaklarda jinsiy muammolar, ya'ni erektil disfunksiya, ya'ni testosteronni kamayishi, ya'ni sperma miqdori yoki zoospermiya yoki oligospermiya yoki aspermiya holatlari kuzatiladi. Bu o'sha sportsmenda tushkunlikka, depressiyaga tushishga olib keladi. Ertadan keyingi turmush tarzida qandaydir kamchiliklar kelib chiqadi. O'shanda odamlarni o'sha gap-so'zlarga ko'ra protein ko'p ichsa, farzand tug'ishga muammo bo'ladi degan gap-so'z. Yo'q, qarang, sport pitaniya отдельный tema. Sport pitaniya hech qanaqa zarari yo'q. Sport pitaniya отдельный tema. Steroid, bu kishi steroidlar haqida gapirayapti. Sport pitaniya, protein, BCA, kreatinlar ularning zarari yo'q. Mana shu fikrlardan keyin darhol savol berishadi.
Şahsi hayatınızı yerleş niyetim yok, lakin farzantlarınız var mı? Elbette var. Elhamdülillah Allah'a şükür ikide farzantımız var. Hakemlerde hemen farzantı var. Ben uzun vrat sahası okuyanım için, uzunlu uşa müsabakadan aldın, ya ki müsabakadan kiyin, ya ki uşa ortadaki profilaktik, yani biyokimyavi analizler, yani uzik, yani MRT. Mana çünkü o'xshagan her bitta garmonlarda faoliyatini, garmonlarda miqdorini tekshirib ve unga qaysi chora ko'rishligini yaxshi bilganimiz uchun mana shu sportda to'g'ri yo'l ketyapmiz. Hozir gapirayotgan gapini misol uchun eshitib turman, bilaman bu narsalarni. Bu yerda qo'shimcha qiladigan joyi yo'q. Hozir men sizga gapirgan gapingizga qo'shimcha sportivna pitaniya o'zi dabavka deyiladi. Ya'ni ovqatga qo'shimcha. Qarang, farmani ham biz musobaqadan oldin Dilshod aytganga o'xshab analiz topshirib garmonal fonni joyiga qo'yib, agar buzilgan bo'lsa, joyiga qo'yib, keyin musobaqaga tayyorlanib, musobaqa o'tgandan keyin yana analiz topshirib, sog'liqni joyiga qo'yib, garmonal yurak bu hammasi joyiga qo'yib, yana davom ettiramiz. Faqat musobaqada farma ishlatiladi. Tushunarli. Hozir qomatingizdan qoniqasizmi? Albatta qomatim. Kamchilik muammolar. Endi kamchilik men 2019 yil o'sha Arnold Classic chempionatida qatnashgandan keyin o'zimni karyeramni to'xtatganman. Ya'ni faqat murabbiylik va o'sha yosh bodybuildingchilarga to'g'ri tavsiya berishni o'zi boshlab yuborganman. Tushunarli, katta rahmat. Studiyamizning yana bir mehmoni bugungi muhokamaga qanday munosabat? U 2015 yildan beri bodybuilding bilan shug'ullanadi va Qoraqalpog'iston hamda Oqqo'rg'on chempioni deb yozilgan menda Sirojiddin Sharapovni taklif qilamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Yerlardi, qimillatib kelyapti. Assalomu alaykum hammangizga. Bugungi muhokamalarga sizning munosabatingiz qanday? Ustozlarimiz, akalarimiz hamma gapni gapirishyapti. Haqiqatan shunaqa. Sportiv ozuqalar bilan farmakologiyani aralashtirib yuborishyapti bular. Farqi o'shanda bo'ldi. Bu masalada ko'pchilikni o'ylantiradigan mavzu, muammo shundaki, ukol qilib o'lib qolganlarni ham eshityapmiz. Bitta narsa Sirojiddin aka, bu narsa bo'lishi mumkin, yo'q deyshyapti. Bo'lishi mumkin doktor nazaringiz, chunki har bitta farmakologiyadagi preparatlarimiz bilasiz, efirdan iborat. Yog'li preparatdan iborat. Agar mana shu yog'li preparatni noto'g'ri inyeksiya, noto'g'ri qilinish natijasi vena qon tomiriga yoki arteriya qon tomiriga tushib qolish natijasida embaliyada bemor halok bo'lishi mumkin. Bu inkor qila olmaymiz buni. Lekin yo'q, endi bilib bo'lmaydi. Yo'q, hozir to'xtab turing. Ustoz, men qani. Hozir hamma qanaqa qilyapti? Bilegi, to'g'rimi? Bilegiga qilyapti. Mahalliy qilyapti. Hamma yonboshdan emas, bilegiga. Kelyaptiki, meni ko'kragimga qilib qo'ying deyapti. Shunaqa shu darajada yosh o'smirlar bor. Men bu narsa bilan shug'ullanmayman. Bu ko'krakka, biceps, triceps, yelkaga qila olmayman. Qayerga mumkin, qayerga mumkin emas. Lekin o'zi qoida bo'yicha har bitta mushakka qissa bo'ladi, lekin agar bu nima deydi? Anatomiyani bilish kerak. Har bitta mushakki tolasini bilish kerak. Bilmagan odamga maslahat berilmaydi. Oddiy vrachlarimizdan oladigan bo'lsa, menga misol uchun bu sportda endi shahar katta murabbiyman, bu mana shu sport bo'yicha. Bolalar kelishadi-da, misol uchun qattandir ukol olgan, daje aptekadan olgan, borib medsestraga urdirgan. Yon boshini shishga qilib keladi. U abses bo'lib olishi mumkin. U abses bo'lgandan keyin ertaga nishon o'limga ham borishi mumkin agar uni oldirib tashlamasa. Demak, bu fikrlardan shuni yaqqol ko'rish mumkinki, bodybuilding chempionlarining hammasi kimyoviy moddalardan foydalanishga qaysidir ma'noda majbur. Faqat bodybuilding demang. Assalomu alaykum hammaga, yaxshimisizlar? Faqat bodybuilding emas, boshqa sportlar ham hammasi qabul qiladi. Masalan, chet eldagi sportchilar nimaga rezultat qilyapti? Hammasida sportivni pitaniya 100% bo'ladi. Bizda mana Qirg'izistonga, Qozog'istonga shu yon qo'shni davlatlarga chiqishadi, yutqizib qo'yishadi. Sababi kuchi yetmaganda. Ular trezitoradi kuchli bo'lib. Chunki hammasi o'sha sportivni pitaniyani joyiga qo'yib qiladi. Agarda mana shu endi mana sekin-sekin MMA federatsiyasi ochildi yaqinda. Sekin-sekin mana shu murabbiylar, boshqa mana bodybuildingdan fitness trenerlar bor, crossfit trenerlar bor. Hammalari mana shu sportchilar ham o'zini sohasi ustalari bizga maslahat berib, "Bunaqa, bunaqa olasan, kuchli bo'lasan" deb biz ham olamiz. Faqat unaqa steroid, unaqa olmaganman men hech qachon bilmaymanu. Sportivni pitaniya olamiz. O'sha kasha, o'sha BSA, amino kreatin. Yoningizda sportchi kabi bo'lishni xohlagan bo'lardingiz? Yo'q, menga to'g'ri kelmaydi. Men bilan yo'li bor. Men 70 kilo turishaman. Bag'davesda bo'lsam, ancha o'zimni qirtishlashim kerak to'g'ri bo'ladi. Bo'lmaydi unaqa. Mana shu siz aytayapsizki, mana shu sport pitaniyasi zarar degani uchun ham O'zbekistonni professional sportchilari ko'pi orqada qolib ketgan.
Kechirasizlar o'rtoqlar, men shu joyda sizni ham, boshqalarni ham to'xtataman. Men proteinga ham, sizlarning faoliyatingizga ham umuman qarshi emasman. Men odamlarning fikrini, proteinni, shu mavzuni oydinlik kiritish uchun haqiqatan ham, demak, chempionlar foydalanishi shartmi va eng asosiysi hali biz mavzuni oxirga yetganimiz yo'q. Bu yerda eng qimmat sport turi ham aynan bodybuilding ekanligi bizga yaqqol aniq. Marhamat. Bunda ham raqobat bor-da, shuni aytmoqchilar. Raqobat bor. Masalan, siz kabul qilib yursiz, ben kabul qilmasam, siz mendan kuchli bo'lasiz. Bu fakt. Mesela men bilan kurashsam, 3 raundga kuchim yetadi o'zim, tabiiy kuchim. Siz 5 raund bemalol kurashasiz. Mana shu narsa bor. Endi bitta narsa. Bu halol kurashda, bu halol hisoblanadimi? Agarda yo'q, men uni halol haromligini bilmayman. Lekin bu fakt bilan shunaqa, masalan, baq kabul qilib yursa, baqa kuchim yetmaydi men. Tushunarli muhokamamizga, demak, qizlarni ham taklif qilmoqchiman. Angelina va Mubina Bonu, ular ham aynan mana shu sport turi bilan shug'ullanishadi. Mendagi ma'lumotlarga ko'ra, siz ham bodybuilding bilan shug'ullanasiz. Ko'rinishingiz lekin u darajada emas, biz ko'rgandek ijtimoiy tarmoqlarda. Assalomu alaykum hammaga. Yaqinda musobaqaga chiqib keldim. Navoiy viloyatida bo'ldim. Musobaqaga chiqishdan oldin bizda sushka degan narsa bo'ladi. Sushka degani bu badandagi vazn tashlash, podkojniy jirni iloji boricha kamaytirish. Podkojniy jirni kamaytirish qaysi jarayoni yaxshi ketish uchun biz dietaga o'tiramiz. Dietamiz qattiq bo'lgani uchun musobaqadan keyin ovqatlanib, endi bir o'zimizga kelish uchun da yeganimga sal shunaqa bo'lgan. Demak, qizlar ham proteindan foydalanishadi. Da, конечно. Xo'sh, savolingiz bo'lsa, marhamat. Assalomu alaykum, menda savol bor. Bu yerga kelgan barcha bodybuildingchilarga. Bilamiz, o'sha qadimiy Yunonistonda boshlangan, ma'lumotlarga qaraganda, o'sha gavdasi chiroyli erkaklarni firavon darajasiga ko'tarishgan. Ya'ni o'sha shunaqa, o'sha paytda ham ular ko'rkam bo'lishgan. Savolim shunaqa. Siz bu sport turiga chiroyli bo'lish uchun kirganmisiz yoki kuchli bo'lish uchun kirganmisiz? Bu sport turiga avvalambor bayroq ko'tarish uchun kirganmiz. Ikkita yo'nalish bo'ladi. Birinchisi qizlarga yoqish uchun. Demak, maqsad bayroq ko'tarish. Maqsad bayroq ko'tarish. Bo'ldi. Qanaqa yo'nalish bo'lsa, maqsad bayroq ko'tarish. Sizchi? Chiroyli, endi o'g'il balani chiroyli bo'lishi kerak emas deb o'ylayman. Yo'q, men siz chiroyli bo'lish qizlarga deyapsiz. Qizlarga yarashadi chiroyli bo'lish. Masalan, boshqa masalan, sizlar nima uchun aptiyashka kiyib olgansizlar? Siz kiysangiz bu sizga qop bo'lib qoladi. Bu aptiyashka emas. Lekin e'tibor beramiz. Ko'pincha mana shunaqa gavdasini chiqargan erkaklar aptiyashkada yurishadi. Ya'ni tor futbolkada yurishadiki, sizga ko'proq qarasinmi? Yo'q, yo'q. Tanganing ikkinchi tarafini qarang. Bizda hozir formada. Eng katta razmerlar shu. Ha, demak, shu darajaga yetgan. Razmer tanlash yo'q. Bizda razmer tanlash yo'q. Rang tanlash yo'q. Kiraman razmer bormi deyman? Yigitlarimiz kuchli bo'lishim, bayroq ko'tarishim deb javob berishdi. Qizlarimiz qanday javob berishadi bunga? Siz uchun bu nima uchun kerak? Chiroyli bo'lish uchunmi, kuchli bo'lish uchunmi? Birinchi o'rinda chiroyli va kuchli bo'lish uchun, chunki biz ayollarimizda da, конечно, chunki bizga nima desam, erkaklarga kerakda kuch kerak emas. Yana bir narsa bor, bizda mentalitet degan narsa bor. To'g'ri, men har bir insonni shaxsiy fikrini hurmat qilgan tarzda shuni aytamanki, oila a'zolaringiz, qarindoshlaringiz sizni bu faoliyatingizga qanday baho berishadi? Chunki sahnaga siz hozir bu yoqqa chiqqandek kiyimda chiqmaysiz, to'g'rimi? Boshqacha kiyimda chiqasiz va bu narsani hozir teleekranlarda ko'rsatish mumkin emas, lekin sizlarning ijtimoiy tarmoqlaringizni ko'rib, ayrim paytlarda ko'zlar chaqnab ketadigan insonlar bor. Noto'g'ri qabul qiluvchilar bor. Suzuvchilar qanaqa formada chiqishadi ayollarimizni? Suzish bilan shug'ullanadigan, gimnastika bilan shug'ullanadigan qizlarimiz qanaqa formada chiqishadi? Lekin ular qomatini ko'rsatish uchun emas-da. Ular boshqa, ularning maqsadi boshqa. Bu yerda asosan nima? Bodybuilding nima? Qomatni chiroyli ko'rsatish. Bu shu orqali yutadi. Prosta o'tda suzish bilan agar anaqa ko'rsatilsa o'zini mahoratini. Bu yerda texnika asosan. Albatta. Bodybuilding degani o'zi body tana go'zalligi, tana musobaqa bo'lganda o'shaning uchun ham guppalingda chiqamiz. Tana tuzilishi o'shanga baho beriladi. Tana tuzilishi, mushaklar, oila a'zolaringiz munosabati qanaqa? Ochiqchasiga aytaman, birinchi marta chiqmoqchi bo'lganimda, vot sentyabr oyi deydi, o'tgan yili pandemiya vaqtida, Matsam aka tayyorgarlik ko'rdim.
Onam gittim, adamla borgan yaş. Adamla gitgenim yok lekin. Oyim gittim, oyim noq qaradilar de, endi anchadan beri shug'ullanaman, baribir qanaqadir rezultat bo'lish kerak. Bekorga shug'ullanmayman. Dodashib qo'ysam, men shuncha mehnat bekorga yo'q bo'lmasin dedim. Shuncha pulda bir nimaga boray dedim. Onam noq qaradilar de. O'zing o'ylagandi, lekin bu naqa endi turmushga chiqaman, unaqa qilaman deb o'ylamagandi. Bizda bu narsaga qattiq qaraladi, bilasan dedi. Bo'p dedim, tayyorman dedim, bo'ldi. Adam yetkanmizsa yo'q. Tushunarli, sovchilar kelyaptimi uyga? Endi ikki barobar ko'payadi sovchilar. Menimcha faqat sovchilardan sovchilar kelsa kerak, bunday qizlarga. Qo'rqishadi oddiy yigitlar sizga sovchi yuborishga. Mundan bolalar emasgina cho'chitishadi. Sportchilar hozir bularni yoqlayaptilar. Sizlar o'zlaringizda rafiqalaringiz, qizlaringiz mana shunaqa qomatga, umuman bu qomatni nazarda tutmayapman. Biz ijtimoiy tarmoqlarda kuzatayotgan, xuddi erkaklarga taqlid qilayotgan qomatga sizlarni qarashlaringiz qanaqa? Yo, bu ayolning xos qomati erkaklarniki o'xshagan emas-ku. Yo, bu kishini aytmayapman. Men o'zimni ayolim deb qolayman, o'zimni ayolim ham shug'ullantiraman. O'zimni ayolim ham shug'ullantiraman. Mana shunda menimcha qancha sportmen bo'lsa, o'zini ayoliga qomati joyida bo'lishini xohlaydi, chunki erkak kishi ko'zi bilan yaxshi ko'radi. Yo'q, ayol kishiga mushak nima uchun kerak? Mushakmi? Yo, yig'maslik uchun kerak. Ertaga yog'lanib ketasiz, yoshingiz katta bo'lganda. O'shaning uchun kerak sizga. Katta rahmat. Rahmat. Bizda mashg'ulot jarayonlarida maxsus video bor deyshyapti, demak, e'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman. Marhamat. Katta rahmat. Olim Isayev va Bahrom Boymirzayevni studiyamizga taklif qilamiz. Tushunishimcha, adashmasam siz hozirgi holatga 2 oyda kelgansiz. 2 oyda keldim. Assalomu alaykum hammaga. Bundan oldim 130 kilo atrofida edim. Aha. Kecha o'lchadim, mana kecha oxirgi to'xtatdim, tushga deydi bizan tilda. 88-700 ga tushdim. 130 qanchadan? 130 kilodan. 40 kilo tashadingiz 2 oyda. Ha. Buni siri nimada? Birinchi o'rinda mana ustozlar ham bilishadi. Birinchi o'rinda naps deyish. Naps deyish. Dieta, kardio. Men bir kunda period tezlashtirish uchun 20 km, 25 km yugurdim bir kunda. Yeydigan narsalarim endi u hammasini tushuntirib bera olmayman hozir. Men bugundan endi sekin massana bo'lib boshlaganman. Oshqozonda muammo bo'lmadi. Yo'q, yo'q. Hech qanaqa oshqozon, pochka, jigar. Mana hamma narsani to'g'ri qilsa, to'g'ri qilsa, PKT 130 kiloli paytda problemasi bor edi. Oshqozonida ham, jigarida ham, pochkasida ham hozir hech qanaqa problemasi bo'lish kerak emas. Lekin bir tomonni aytaman, tana vaznini birdaniga tez tashlash yoki birdaniga tez olish ertadan keyingi salbiy oqibatlarni hal keltirib chiqaradi. Yo, stress beradi. Stress beradi. Lekin organizmda yama paydo bo'lgan vaqtda o'tib ketadi bu yamadan. Ustoz, mana stress nima hisobiga organizmda aytdilar, kortizol ishlab chiqaradi. To'g'ri, asab ketadi. Ha, ana, etidan keyin asab ketadi, to'g'ri. Etidan keyin yana semirish moyilligi yana tezroq bo'lishi mumkin. Birdaniga men tavsiya qilgan bo'lardim, u 2 oyda rezultat u maqtanadigan narsa emas. Uni sekin-sekinda, ehtiyot bo'lib, o'sha bir kun 25 km yugurmang. 3 km, 4 km, 6, 10 km qilib, kerak bo'lsa o'shani 25 km deb 3 ga bo'lib yoki 2 ga bo'lib shug'ullaning. Ana o'shanda yurak faoliyatingiz yo'qishi bo'lmaydi. Mana u yurak faoliyatida diastola, sistola, diastola, mana u yurak qopchasi kengayib bo'lgan. Mana shu sizni tana vazningizga 130 kg ga o'sha qon yetkazib beraman deb harakat qilgan. 130 kelgan vazningizda. Birdan ivest tashlasiz narsada buni yuragining muskullari xuddi buni muskullash shilpillab qoladi. Hozir e'tibor bersangiz, manetingizda yoki qaysidir teringizda yorilish, yirtilish bo'ladi-ku, xuddi o'sha holat muskullarda, yurak muskullarida ham kelib chiqadi. Endi
Yo, lekin semirish semirilgan vaqtda 130 kilo olida, misol uchun yog' o'zi yig'ilish sababi nimadan? Qon yaxshi aylanmagandan bo'ladi. O'sha yurak kerakli bo'lsa, o'sha hamma joyga qonni aylantirib bera olmagan. Kislorod agar yetarli bo'lsa qonda, o'sha joydan aylangan joydan hech qachon yog' yig'ilmaydi. Ustoz, gapingizni bo'ldim, hech qachon kisloroddan bo'lmaydi. Garmalarni narushayni hisobiga chiqardi. Ustoz, bu yerda misol uchun men sport qilmayman. Bo'lgan misol uchun garmonlari zo'r odamlar bor, lekin belida ajrenya bor. Nima hisobiga? Ha, aytayapman-ku men sizga hozir. Garmalarni narushayni kechpada yaxshi o'tiraman. Yo'q, narushaynasi yo'q. Mana mashinani cho'qos topsa bo'ladi. Mana o'zingiz aytyapsiz, kechpada soat 11 dan keyin uxlamasangiz, o'zingiz organizmingiz garmonlar o'zgarish kelib chiqadimi? Lekin normada bo'ladi-yu. Yo'q, qanaqa normada bo'ladi? Yo'q, bor. Misol uchun, mana to'xta. Prolaktinni misol uchun deylik, oddiy olaylik. 70-100 normani ichida, lekin u ham anaqa beradi organizmga problema beradi. 200-300 ham norma, 500 ham norma. Mana endi siz sport ketyapti. Estrogen bilan prolaktin ayollar garmonlarga xos. Prolaktinning oshinajasi nima kelib chiqadi-yu, estrogenning oshinajasi nima kelib chiqadi? Agar organizmdagi estrogen miqdori ko'tarilsa, unda ajrenya kelib chiqadi. Agar prolaktinning miqdori ko'tarilsa, organizmda suv yig'ish kuzatiladi. Buni farqini bilib olish kerak. Buni xuddi shu narsa, lekin yo'q, buni yo'q, to'xtab tur. Bu normani ichida bo'lishi ham mumkin. U misol uchun deylik, 20 dan yoki 30 dan boshlab 650 gacha bo'lsa, lekin 500 da turgan bo'lsa, normani ichida bo'ladimi? O'shanda ham lekin suv yig'ilishi mumkin. O'shaning uchun birinchi o'rinda bu hamma narsani buzilishiga nima olib keladi? Faqatgina kechiyotish emas, oddiy shirin yeyish ham olib keladi bu narsaga. Oddiy shirinlik yeyish ham olib keladi. Ikkalaringiz gaplaringiz to'g'ri, mana ikki tomonga qarayapsizlar, mana bu. Yo'q, men to'g'ri tushundim ustoz. Prosta qon aylanishi u narsalar. Yo'q, qon aylanishi juda katta narsaga farq beradi. Siz aytganingiz, garmonalni buzilib, xolesterin paydo bo'ladi. Xolesterin borligi uchun kislorod yaxshi aylanmaydi. İkolarınızı hem gaplarız, doğru, prostit tamamen kararız. Mekanizm ve bu şeyin gelip takalıya değilse, lakin asasi faktör uşa. Yok, iki tamamen kararız. Bana şu yerdeki üçlük sizinle selametliğiniz için kaygır yaptı. Hazır özünüzde vaziyet kanday, asaplar cahide mi? Ya, oz, hemen arzı cahide durum. Ne var sizinle korktu yaptı? Hiç neresi korktu mıydı? Yok, ben oz korktu da oz. Amirxon, ben bu bolani... Merhamet, sizinle münasebetiniz kanday, biz bilemiz ictimai tarmaklar orkaliyiz, siz hem demek murabbiylik ihlasız. Merhamet. Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Men ham shu murabbiylik faoliyatim uncha ko'p bo'lmadi, 3 yil bo'ldi boshlaganimga. Ungacha ham hamma tajribani o'zimni sinab ko'rganman. Siz hozirgi qomatingizdan qoniqasizmi? Albatta qoniqaman. Nima uchun? Yana nimalarni to'ldirmoqchisiz deylik? Bu yerda har bir kategoriyasini o'zini musobaqada ham, bodybuildingda ham kategoriyalarga bo'linadi. Bu yerda har bitta o'zini kategoriyasini eng birinchi raqamlilari o'tiribdi. Mening kategoriyamda bodybuildingga nima desa bo'ladi? Mushaklarning kattaligi uncha katta rol o'ynamaydi. Bizda asosan musoqa short yeydi shularda. Asosan tanani ko'proq sifatiga, o'ziga qarab proportsiyasiga, ya'ni tana tuzilishiga qarab uncha ko'p anabolik steroidlar ishlatiladigan kategoriya deb hisoblamayman, lekin o'zim ham ishlataman. Hech qachon bekitmayman. Menda oldin ham bo'lmagan, keyin ham bo'lmaydi anabolik steroid. Sport zallarida ayrim yigitlarni ko'ramiz, ko'rinishidan hammasi joyida, yelka, mushaklar gavda, ammo yo'q, nimagadir ozg'inlik qilyapman, biroz og'irlik olishim kerak deyishadi. Ya'ni qandaydir tobelik bo'ladi u ichishga, toshni og'irroq ko'tarishga va bu qaysidir ma'noda zarar yetkazishi mumkin. Ana shundaylarga munosabatingiz qanday? Birinchi bo'lib sabr qilish, sabrni o'rganish kerak. Hech qachon tez bo'lish kerak emas hech nima. Sabr qilish kerak, sekin-sekin etapma-etap o'tish kerak. Misol uchun birinchi nima qilish kerak? Sportivni davavkalardan boshlash kerak. Ko'pchilik menga keladi, "Oke, men ukol urishim kerak. Men tez bo'lish kerak." Yoki qanchada sizniki bo'lsam bo'ladi? Yo'q, hech qanchada bo'la olmaysan. Nima uchun? Chunki men bo'lishim kerak u bo'lish uchun. Uni iloji yo'q u narsani. Har kim o'zini organizmida har xil ishlaydi. Anabolik steroidlar, gormonallik balans ham har xil. Tushunarli. Katta rahmat. Savolinglar. O'zbekiston bodybuilding federatsiyasining a'zolarining nechi foizini ayollar tashkil qiladi? 15% bo'lsa kerak. 15%. Endi men sizga shifokor sifatida murojaat qilmoqchi edim. Endi bizi millatimiz uchun, umuman o'zbek millati uchun, misol uchun hali bodybuilding bilan shug'ullanadigan ayollar hali yetganimizda ijtimoiy tarmoqlardagilarni ko'rib, bu qizlar ko'rib emas, ijtimoiy tarmoqlardagilarni ko'rib xulosa qilamiz endi. Shundoq bo'lib ketishi mumkin degan narsada. Endi ayollarning o'zining funksiyasi bor, tabiatdan nima deydi, farzandni dunyoga keltirish. Shifokor sifatida nima deysiz, qanchalik ta'sir qiladi bu sport bilan shug'ullanish?
Agar mana shu agar haqiqiy shu bodybuilding sport bilan shug'ullanib musobaqaga chiqaman deb o'sha gormonalni fondan foydalansa, ertadan keyingi turmushida ham ta'sir bo'ladi. Erkaklarga o'xshagan xuddi shunaqa, ya'ni estrogenda tushib ketishi, testosteronni oshib ketishi, ovoz bo'ylamlarini, soqollar, sochlarda o'zgarish, keyin ovoz do'rillashlari. Men sportchi sifatida aytishim mumkin, doktor sifatida aytishim mumkin, ayollarda bodybuilding sport bilan shug'ullanishga mutlaqo qarshiman. Shariy tomonidan. Lekin bitta narsa bor, 15% dedim men hozir. 15% dan 1% unaqa narsani qabul qiladi. 14% ayollar faqatgina mana qizimizga o'xshab protein iste'mol qilib, dieta qilgan holda o'sha gormonal fonlari buzilmasligi uchun, o'zini ertaga ishtobi ona bo'lishi uchun xalaqit qilmaydigan narsalar iste'mol qilinadi. Ayollarga shartmi? Steroid qabul. Ularga katta bo'lish shart emas. Chiroyli bo'lsa. Просто chiroyli bo'lsa bo'ladi. Marhamat. Biz gormonal steroidlar qabul qilmaymiz. Biz ichishimiz mumkin. L-karnitin, protein, kreatin, BCA, amino. Polni sportivni pitaniye yim ichib qabul qilamiz. No steroid yo'q. Mana shu yerda yana e'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman, chunki to'rtlikni, demak, sport bilan shug'ullanish jarayonidan bizda maxsus video bor. Marhamat. Jasur, Javlon, Umar va Alisherni studiyamizga taklif qilamiz. Siz hozir bizga ko'rsatgan harakatlar u nimani anglatadi? Hammaga assalomu alaykum. Ismim Javlon. Harakatlar bular hammasi posing elementlari, ya'ni musobaqa va o'shanga qatnashadigan odamlar sahnada ko'rsatadigan harakatlari. Ana shu protein yoki bo'lmasam dori vositalarini ichmasdan turib ham yaxshi natijaga erishsa bo'ladimi? Yoki albatta ichish shartmi? Bo'ladi, lekin ustozlar hozir gapirishdi, bitta qanaqadir o'sha tochkasi bor, o'sha yerda to'xtaydigan, ya'ni progress. Qanchadir o'zi organizm bera oladigan, o'zidan chiqaz bera oladigan naturalni o'sha effekt deymiz. O'shani qanaqadir uvvingiga yetgandan keyin uje to'xtaydi u. Yo'q, to'xtashining sababi shuki, mana aytdilar gaplarni bo'ldim. Mana ustozlar bilishadi, biz 100 gramda hisoblaymiz. Uglevod, yog', jir. Agar ukami tana vazni 60 kg bo'lsa, bu kishimga bodybuilding olamida 2 gram eng kami oqsil berish kerak bo'ladi. Va 3-4 gramdan uglevod berish kerak bo'ladi. Agar ukam bir kunda o'sha 60 kg ga 2 gramdan 120 gram oqsil kirgizaman desa, o'rtacha hisobda yarim kilo go'sht yeydi. 100 gram go'shtda, 100 gram mol go'shtda 20-22 gram oqsil bor. Yarim kilo go'shtda o'sha 100-120 gramga to'g'ri keladi. Fizik insonning jigari shuncha oqsilni hazm qila olmasligi ham mumkin. Bu shunaqa ovqatlanganida naturalni bu narsani hazm qila olmasligi ham mumkin. Organizmga naborot usherib qilib qo'yadi. O'shaning uchun ham protein naborot iste'mol qilish kerak. Biz bilamiz, yuqorida ham aytdim, bodybuilding eng qimmat sport turlaridan, chunki doimiy oziqlanishingiz yoki o'sha kimik moddalarni xarid qilish uchun mablag' kerak. Musobaqalarda ishtirok etish uchun ham menga ma'lum qilishlaricha qo'llab-quvvatlov masalasida muammo bor sizlarda. Juda katta. Muammo shundan iboratki, biz har bir inson o'ziga o'zi sponsor desa ham bo'ladi. Kimdir musobaqaga chiqmoqchi bo'lsa, o'zining yonida xarajat qilib chiqadi har doim. Hech kim yordam qilmaydi hech qanaqa. Mayli, balkim qanaqadir sport pitaniya bilan balkim protein berib qo'yishar yoki aminokislot bilan yordam bermaydi hech qanaqa. Lekin o'sha gaplari to'g'ri, o'sha trenerlik qilib
bu sporda katnaşı bu mıydı? Tünerli, katta rahmet sizinle suhbet tartmoqchimiz. Yani benim fikrim bu yerde hamma fakat steroid, sport Britaniya tomoniga o'tib ketdi. Biz o'zbek mentaliteti, o'zbek xalqimiz, polvonlar xalqidanmiz. O'z kuchi bilan ham muntazam shug'ullansa bo'ladi. Bu fikrni ham ommaga yetkazishimiz mumkin. Chunki oilada ota erkak kishi har doim farzandlarga yo'l ko'rsatish kerak. Bozorga chiqamiz, boshqa qilamiz. Oyoq mushak kuchlari, bel mushak kuchlari, qo'l mushak kuchlarini ushbu sport turlari orqali rivojlantirsak bo'ladi. Tushunarli. Demak, bularga hukumat tomonidan yoki o'sha sport federatsiyalaridan musobaqalarda ishtirok etish uchun hech qanday qo'llab-quvvatlov yo'q degan masala ko'tarilyapti bu yerda. Sizni bunga munosabatingiz qanday? Olimpiya o'yinlariga kiritilmaganligi uchun bu sport turi. Olimpiya o'yinlarida yo'q. Marhamat. Bitta savol. Endi olimpiada sport o'yinlarida bor sportsmenlar ham chekkalarda qolib ketyapti. Buni inkor qilmash kerak, ko'z yummash kerak. O'sha kimdir turtki bermasa, kimdir sponsorlik qilmasa, o'sha yaxshi sportsmen qolib ketyapti. Sizni eshitmoqchimiz. Здравствуйте. Siz federatsiyadanmi? Da, es federatsiya. Xo'sh, bu yerda muammo ko'tarilyapti bodybuilding jahon o'sha chempionatlarga, musobaqalarda ishtirok etish uchun bularga e'tibor kam deyilyapti yoki qandaydir mablag' masalasida biz o'zimizga o'zimiz homiylik qilishimiz kerak degan fikr ko'tarilyapti. Sizni bunga munosabatingiz qanday va nima uchun? Спасибо большое за вопрос. Очень актуальный этот вопрос. Я думаю, что многие со мной не согласятся. Это лично мое мнение, никому я его не навязываю. Но я считаю немножко по-другому. Тут я слышал такую фразу, что нужно обязательно спонсоры. В первую очередь мы это делаем для себя. Я считаю, что в первую очередь это делаем мы для себя. Поэтому если есть спонсоры, это хорошо. Если нету, то нужно, конечно, рассчитывать на себя. Если спонсоры будут, конечно, это будет гораздо интереснее, гораздо менее затратно. И в то же время много смогут людей заниматься этим видом спорта. Qo'shimcha kiritmoqchi edim shu joyiga. Mana bizda bodybuildingda eng katta turnir Mr. Olympia turniridi. Mr. Olympia turnirida kim chempion bo'lsa 1 million dollar, 1.5 million dollargacha priz beradi. Mana shunaqa atletlarni eshitganman, 2 yillab trenirovka chempion Mr. Olympiani yutmaguncha o'rniga xotini ishlagan. Ya'ni bu yerda oilaviy qo'llab-quvvatlashi natijasida ham misol uchun meni Mr. Olympia bo'ldi oxiri. To'r marta Mr. Olympiani yutdi. Hamma sport O'zbekistonda emas, hamma sportdan eng qimmat sport. Bular yegan narsani yeymiz, bular kiygan narsani kiyamiz, bular ichgan narsani ichamiz. Lekin bizda farmakologiya degan narsa bor. Hozir aytdik, biodavka degan narsa bor. Bu narsa bularga kerak emas farmakologiya. Agar u darajada qilingan bo'lsa, hamma sport bu qilingan bo'lsa, hamma sport sizlarda bo'lsa. Agar bular agar o'sha farmakologiyadan to'liq foydalanadigan bo'lsa, muskullar gipertrofiyaga uchraydi. Hozir bular aytdi, bizga bunaqa muskul kerak emas dedi. Tezlik yo'qoladi. Dushadagi qarang. Mana shu brat hozir bitta yechinadi, figurasini ko'rsatgan. Nech kilo olsa-ki? 70 kilo urushasa? 70 kilo. Bodybuildingda 70 kilodan chiroyli figurasiz. Qani marhamat ko'rsat. Yo'q, yo'q, hozir ko'rsatmang. Bizada sport MMA'da shunday narsa bor, qancha muskulingiz katta bo'ladigan bo'lsa, qancha ziyonu? Unda bilasiz, uzilasiz kislorod kerak muskulga. Jangda bizaga masalan muskul chiqarish kerak yo'q, lekin sizlar iste'mol qilayotgan farmakologiyani o'rniga ham o'zingiz bilasiz, bizada chidamliligimizni oshirishimiz uchun janglarda chidash uchun boshqa vitaminlar kerak. Lekin biz rasxod qilmaymiz, o'shani aytyapmiz. Boshqa sportlardan ko'ra eng qimmat sport bizniki deb o'zimizga qo'yyapmiz. Dilshod aka, adashyapsiz, adashyapsiz. Dilshod aka, mana siz ichadigan proteinni MMA bayasi ham ichadi. Siz ichadigan pisani aka ichadi. Ichadi, ichadi. Mana ustoz aytyapti. Bir daqiqa, Dilshod aka. Bitta pochka garmon rosti narxini aytding, bo'ldi, oke, yetadi shu narsa. Nechpul yopildi, aka? Nechpul? Bitta pochka garmon rosti narxini aytding. 280 dollar. Dollar. Yetadi. Yo, yo, to'xtanglar, Dilshod. Aka, endi siz bitta MMA shingalkasi narxini ayting. Garmon rostlar ham qiladi, MMA shingalkasi. Qiladi bular. UFCni MMA shingalkasi. Bir gap aytaman, aka, bir gap. Qarang, men hozir 84 kilogramman. Jangga chiqishim uchun 70 kilogramga g'ayat qilish. 14 kilo g'ayat qilish. Endi qarang, biz trenirovka qilishimiz kerak. Hamma narsa. Bizga keyin ertaga es kuni chiqib bizga vazn tashlaganimizdan keyin bizaga ham face to face degan narsalar bor, bilasizmi? Ertaga es kuni chiqishimiz kerak. 3 raunddan 5 raundgacha jang qilishimiz kerak. Ya'ni 5 minut jang qilishimiz. O'sha jangga mana bu vez g'anat qilganingizdan keyin o'shani o'rnini qoplab organizm chidash kerak. Men bodybuildingda oson sport, kam xarajat qilaman, chunki bilaman sizlar qanday xarajat qilasizlar. Do'stlarim yonimda yuriydi. Hammasi aytmoqchi bo'lganmini
O'zbekistonda hamma sportni ham arzon sport yo'q. Bodybuilding qanaqadir qimmat, MMA oson demoqchimiz. Yo'q, oson emas, lekin bodybuilding qimmatli bo'yicha birinchi o'rinda turadi. Albatta, albatta. Bodybuilding vitaminlar bitta, o'sha aytganda gormon rostini o'zimiz qiziqib ko'rdik-da, chunki masalan legendarni bir jangchi bor UFC'da, Jon St. Pierre'da o'shaning treneri aytayapti. Bittagina eng zo'r doping deyapti sportsmen uchun. Garmon rosta deyapti. O'sha aytganida garmon rosta bilan qiziqdik 10 million so'm deyapti. Bitta kursin 10 million so'm. Bilmadim hozir qanaqa. Shuning uchun men sizning fikringizga qo'shilaman. Qimmat Humoyon aytganda har birimiz o'zimizni funksiyamiz. Aka, bizda etap bor-da. Mana hozir O'zbekistonda ichida. Mayli sizlar masalan aytayapsiz, bitta dori 270 dollar deyapsiz. Biz polni bitta bo'yga tayinlanish uchun balki 200 dollar ham ishlatmasmiz O'zbekistonda ichida. Lekin UFC'ga chiqqandan keyin mana Habib Nurmagomedov, Conor McGregor kuchli miravoy reytingdagi bayeslarda bo'yga podgotovka rasxodini eshitsiz, u Mr. Olimpiadagacha chiqadigan rasxodni ishlatib qo'yadi bitta bo'yga. 20 ming dollar mana Ned Diaz oxirida McGregor bilan birinchi bo'yini o'tkazganida 3 oyga 20 ming dollar sarflar. Siz rasxod qilsangiz, siz yutug'ini olasiz. Bizada yutuq yo'q bizda federatsiyada. O'shani bitta musobaqaga chiqish uchun qarang. Qarang, bitta musobaqaga chiqish uchun shu yil Samarqandga absolyut chempion bo'ldim, Toshkentga turnir g'olibi bo'ldim. 5 ming dollar rasxod qildim o'zimga. Menga lekin to'g'risini aytaman, diplom ber. To'g'risini aytaman, menga. Men bildim. Rag'batlantirishga, 1 million birinchi 20 kategoriyaga 1 million yutuq berdi. Unda menga pul bermadi. 1 million nima? Berilgani 1 million so'm. Unga trenajyor olasan dedi. Trenajyorni 1 yil deganda oldim. Endi eshiting. Absolyutni kategoriya, har bir kategoriya birinchi o'rni olgan so'ng oxirida absolyutni kategoriya bo'ladi. Absolyutni kategoriyadagi bitta inson chempion bo'ladi. O'shanda 5 million so'm berdi. Ikkalasini qo'shsangiz 6 million so'm puli bo'ladi, to'g'rimi? Endi qarang. Men 50 million so'm rasxod qilganman, agar boyaq 5 ming dollar so'mga hisoblasak, endi qarang. Men bitta o'sha trenajyorni olish uchun 1 yil sarson bo'ldim. Boraman, ana tayyor, mana tayyor. Sizlarning sportlarga men havas qilaman. Men o'zim ham yoshligimdan shu sportga chiqishga orzu qilganman. Hali ham orzuimdan qaytganim yo'q. Xudo xolisa chiqaman. Endi qarang. Hozir men gapimni tugatib o'lay, gapirasiz. Mana bizlarning ham sportimizga Mr. Olimpiya chempionlari bor. 8 karra, 7 karra Mr. Olimpiya chempion. Biz ularni misol keltirmaymiz. Ularni yutadigan yutug'i, ularga o'ziga qiladigan rasxoti bor. Hozir o'zimizni siz o'zingizga qilgan rasxodingiz, men o'zimga qilgan rasxod. O'zbekistonliklarni gapiraylik. Savolning boshi nima bo'lgan aka? Endi savolning boshi bodybuilding bilagiga kuch ishlatganlar. Bodybuilding mavzusi bo'lyapti. Mana shu tema ochilishidan oldin nima savol berdingiz aka? Akam aytdilarki, qaysi? Endi qarang. Bir minut. Kim nima desa, sizning treneringiz bor. To'g'rimi? Sizning treneringiz bor. Siz hozir o'zingiz ham trener bo'lib ishlasangiz, albatta bir zalni yuritasiz, to'g'rimi? Har bir insonni treneri bor. Mana birinchi o'rinda Bekzod Shukurov trenerim. Shodimga kirib murojaat qilganman. Noldan boshlaganman, noldan. Agar o'sha kigan zohotim menda steroid iste'mol qilsa, menga ham o'sha problemalar paydo bo'lardi. Lekin o'sha kelib kreatin, amino, protein, ana undan keyin men boy professional darajaga yetganimdan keyin steroid qabul qilganman. Bo'ldi. Eng og'ir bosiqlar keldi bugun studiyaga deb o'ylovdim. Eng og'ir bosiq, umuman gapirmaydiganlar. Bodybuilding bo'ldi. Bitta narsaki, sizdan iltimos qilinayotgan narsa bo'lishi mumkin. Bu sportga ham e'tibor kerak. Amirxon, tochkani bo'ldi. Amirxon, tochkani qo'yaman shu joyga. Siz, yo, men noto'g'ri o'ylab qolmang. Humoyon, siz sportingiz bizning sportga bog'liq. Bog'liq emas. Boshqa bo'lganim, men aytmoqchi bo'lganim, Humoyon. Boshqa narsa. Boshqa bo'lganim, bitta gapni aytaman sizga, qarang. Siz sizning sportingiz. Sizga agar siz o'rin olsangiz, sizga pul mukofoti bor. Aka, bitta gapirib olasiz. Qilgan rasxodingizni qarang, qilgan rasxodingizni qoplaysiz. Gapirmay olasiz. Qilgan rasxodingizni qoplaysiz, to'g'rimi? Bizada yo'q unaqa narsa. 1 sekund. Men bizada federatsiya yo'q. Bodybuilding MMA'dan iborat demadim. Biz MMA'chilar, yo karatechilar, yo kickbokschilar bodybuilding qiladi deb. Qilmaysizlar sizlar bodybuilding boshqa narsa. Zalda treningovku boshqa narsa. Aka, sizga bir savolim bor, aka. Aka, sizga bir savolim bor. Sekundda gapni tugatib olay. Professional bodybuilding bu boshqa narsa. Karate ham, yugurish ham, suzish ham, bunaqa
ishga ishcham sizlarning sportlaringizdan foydalanadi. Bog'liq, bog'liq deb. Hammasi bodybuildingga bog'liq. Bog'liq. Men iminni MMA ga bog'liq deb noto'g'ri aytgan bo'lsam uzr. Tushunarli. Bular demoqchilarki, hamma sportni ildizi sizlar bilan bog'liq. Va sizlarni sportga ham e'tibor berish shart. Kuch bo'lish kerak. Amirxon, bitta narsa, hozir aytayapsizki, mana xarajat qilamiz. Haqiqatan bitta shu bodybuilding bilan shug'ullanadigan do'stimiz bilan gaplashganman. Mana Bahromjon bilan birga shug'ullanamiz. 10 million xarajat qilaman oyiga deyapti. Musobaqaga chiqaman 1 million, 2 million so'm. Qo'l jangidan o'zim professional bo'yliga chiqqanman. Mayli endi bizaga ham berilayotgan sovrin puli juda ham kam. Nima desam, bitta gapni aytmoqchiman. Nima uchun O'zbekistonda mana shu bodybuildingimiz rivojlanmayapti? Sportmenlar aytganidek 2-3 yil shug'ullanyapti. Qilinayotgan xarajatdan ko'ra foydasi juda ham kam. Bularga o'zi qisqa mana bunaqa olimpiya sport turlariga kirmagan sport turlari O'zbekistonda qadri olimpiya sport turlariga kirganchalik emas. Bunday olib qaraydigan bo'lsangiz, sport masalan milliy kurashchilar to'ylarda qanaqadir bir kurashchilarda chiqadi, o'zini sovrinni olib keladi. Dzyudochilarga har oy musobaqa bor. Sizlardan battardi MMA 2-3 yil oldin. Lekin aytmoqchiman, bunaqa sportlarga salgina agar e'tibor qaratilsa, rivojlanib ketadi. Moliyaviy tarafdan agar musobaqalar tashkil qilinib, hech bo'lmasa qanaqadir bir moliyaviylashtirilsa demoqchiman, rivojlanib ketadi. O'rtoqlar, MMA'chilar bir narsani bo'ldi, men 3-chi marta takrorlayman. Sizlarga e'tibor bor, bularga yo'q. Tan olinglar, tamom. Bo'ldi. Va bu e'tibor bo'lishi uchun qanaqa yordam kerak? Federatsiya mana balki mablag' davlatdan byudjet ajratilmayotgandir. Kim biladi? Marhamat. Я думаю, что немногие со мной согласятся. Еще раз говорю, мы все это делаем для себя. Конечно, если государство будет помогать нам, чем больше, тем лучше. Соответственно, мы сможем чаще вылетать на соревнования. Если нам будут давать какие-то призы за первые, вторые, третьи места, это тоже будет замечательно. Но в первую очередь, я еще раз говорю, мы занимаемся для себя, повышаем свой уровень, повышаем свой статус. Допустим, я не жду от государства, что мне что-то дадут, я от него сам беру. Каким образом? Я тренирую ребят. За свои знания я беру соответствующую плату. Многие тренера согласятся, наверное, но чтобы платить и чтобы грамотно тренировать, нужно иметь знания. А знания появляются в процессе обучения, в процессе тренировок и в процессе поступления. Поэтому зачем ждать от государства, если можно самому это все брать? Откройте деньги, найдите спонсора, откройте тренажерный зал, наберите команду, тренируйте команду, вывозите команду. Поэтому, если государство будет давать деньги, конечно, развитие в Узбекистане спорта будет гораздо лучше, быстрее и интереснее. Федерация нужна для того, чтобы организовать команду, собрать команду, вывести команду, заявить о команде. Все равно спонсирование идет. Видов спорта очень много, федерации тоже много развивается, открывается. В стране много других задач. Конечно, я согласен, если сейчас нам будут выделять по 100, по 200, по 300 тысяч долларов в год, это, конечно, замечательно будет, но есть и другие виды спорта, которые тоже нужно уделять внимание. Государству не столько много денег. Надо просто, я думаю, всем спортсменам собраться, какую-то инициативу тоже проявить. А федерация, я еще раз говорю, чтобы вывозила спортсменов, заявляла, мы без федерации не можем выехать. Федерация подает заявку, мы едем, какая-то частичная помощь все равно есть. Я вот, допустим, у меня мастер спорта международного класса, 4-кратный чемпион мира по бодибилдингу. Меня уже сейчас федерация спонсирует практически полностью. Вывозят, оплачивают проезд, оплачивают пропитание. Я считаю, этого уже более чем достаточно. Но если, конечно, будет больше, я думаю, что это будет хорошо. Просто бывает так, что человек только выступил на соревнованиях, на единственных, и уже орет на весь Узбекистан, дайте мне денег, я побегу, буду защищать честь страны. Да ты здесь еще выступи! Здесь еще что-то заработай, чтобы тебя вывозили куда-то. Когда меня вывезли, я уже тогда стал чемпионом Азии. И только после этого подошел и сказал, а можете вы мне заплатить дорогу? И только после этого меня вывезли. А когда результата нет, и орут все, давайте нас спонсируйте. За что? Вот вопрос. Tushunarli, katta rahmat. Bugun biz bodybuilding sporti bilan yanada yaqinroq tanishdik. Uning inson salomatligiga zarari yoki foydasi masalasida fikrlarini eshitdingiz va unga hukumat tomonidan e'tibor muhimligini ham amaldorlar o'zlari uchun xulosa chiqarishadi degan ishonchimiz, umidimiz bor. Har qaysi muammo qisqa vaqt ichida hal bo'ladi, faqatgina shu vaqt oralig'ida insoniyligimizni yo'qotmasligimiz lozim. Biz hali yana ko'rishamiz, o'zingizni ehtiyot qiling.